Bugun firibgarlar menga hujumga o'tdi. Agar sizga qiziqarli bo'lsa, oxirigacha tinglang. Xullas, gostinitsada dam olib o'tgan vaqtim menga noma'lum bo'lgan profildan xabar keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zi sizni bezovta qilib qo'ydimi? Yo'q, hech qisi yo'q. Savolingiz bo'lsa qoldiring desam, bir iltimosim bor edi. O'zim asli Toshkentlikman, Samarqandda studentman. Shu yo'lda qolib ketdim, yo'l kiriga pul kerak. Stipendiya tushsa tashlab beraman degan va'da keltirdi. Men tushuntiribman, u firibgar ekanligini, qanaqa student emasligini bilib turibman, chunki bu holatlar juda ham ko'p uchragan. Ko'pchilikka ma'lumki, bundan bir necha yil oldin bitta shaxs privalda qolib ketdim. Xudo yo'lda yordam qilinglar, uyga borgandan keyin tashlab yuboraman degan va'da bilan ko'pchilikni aldab, pullarini moddiy xizmatlarni qo'lga kiritgan. Bu ham xuddi shunaqa tipdagi shaxs deb bildim va lekin bilsam ham menda interes paydo bo'lyapti. Mani savollarga qanday javob berar ekan degan va'da bilan xullas unga aytyapman. Rostdan ham agar student bo'ladigan bo'lsang, menga student guvohnomani tashlab ber desam, bu menda zavrshni o'qiyman, student guvohnoma mavjud emas deb gap olib qochyapti. Unda bo'lmasam местоположение va lokatsiya tashlab ber desam, yo menda ketmayapti deb va'da keltiryapti. Keyin oxiri aytdim, pasportni tashlab ber, keyin pul tashlab beraman desam, shu bilan savolimni o'qidi-da, javob qaytarmadi. Xullas, nima demoqchimaysizlar? Yo'lda qolib ketgan shaxs hech qachon noma'lum shaxsdan, ya'ni tem bo'lib bir Instagram bo'lsin, ijtimoiy tarmoq orqali begona shaxsdan moddiy yordam yoki qimmatlik so'ramaydi. Agar telefonda qanaqadir muammo bo'lsa, internet, qo'ng'iroqda muammo bo'ladigan bo'lsa, yo'ldan uchragan libboy shaxsdan yordam so'raydi. Bilamizki, O'zbekistonda hech qachon musofir bo'ladimi, u begona bo'ladimi, chet ellik bo'ladimi, yo'lda qolib ketgan shaxs shunchagina qoldirib ketmaydi. Shuning uchun azizlar, hushyor bo'lamiz. Hushyorlik davr talabi.